السلام عليكم. سوق تايم كان مرسل صار بلا مقوم بس تاسك باي سايت ده صار مو ياسف زاداني على الرباجة اللي كان هولت روبل إيش لشور جنام زاكيلا سايت ده بس إيش باجاروچي و إيش لعنى زاكاس خويب إيش ممكن يعني مثلا بزا بتانا قانا إنستغرام وزن أكروس يخمو خشمس شنو خوي أصله و أوله شو زادان يعني باجارة بوليش ليد سيس بول خوشي سام كيري بولا سايك سلاجي دليف بالين تل تاسي قلما زاكاس بير موش بسنجز زاكاس چي بولم دان زاكاس چيك بولم دان زاكاس بير سيز بولاد دليف بالين تل بولم يكرب درم ناچات سي چاس تك مچاس القالي رو خطان وطو ولا سلاج لما سايت تان رو خطان وطم رو خطان وطش قيم مس رو خطان وطش جون ايميل بوش دانجز و پارول انجز نكرتاسز با رو خطان وطس بول اجلا بيوضي كورو اسلا خار خل زادان يعني بار بيش روبل اكي روبل sayttagi zadaniyalar narxiga qarab qiyin bo'ladi. Masalan, 2 rublli zadaniya bu qiyinroq. Bizga osonroq. Masalan, Telegramdagi zadaniyalar. Telegramga ptichka bosasizlar, mana chiqyapti. Podpisatsiya va gruppa il i priglasit deyapti. Qani ko'ramiz. Buni выполнить bosamiz. Mana nima deb yozibdi. Podpisatsiya deyapti, filmga dabavit uchastnikov deyapti. Odam qo'shishimiz kerak ekan. Keyin screen shot qilishimiz kerak ekan. Akala bu qiyinroq. Odam qo'shib ishlash. Mana bir klik bot Telegram. Mashinga kiramiz. Mana botga start bosamiz, i tugar ekan. Botga kirganimizdan so'ng screenshot ili login jo'natar ekanmiz. Выполнить задание bosamiz, начать выполнение. Mana ссылка turibdi. Shu ssilkani bosamiz. Va открыть ту Telegram. Telegram mana ko'rasizlar. Telegramni bosib, запустить bosamiz va start bosganimizdan so'ng biz mana shuni screenshot qilib olishimiz kerak start bosganimizni. Buni kattalashtiramiz akalar va screenshot qilib olamiz. Screenshot qildik kompyuterda va добавить material bo'limini bosib turib, загрузить с компьютера'ni bosib turib mana uni screenshot qilganimizni jo'natamiz. Va bu yoqqa mana qo'ydik rasmni, Atprivate Atchot tugmachasi orqali. Bu yoqqa login ham yozishimiz kerak ekan. Login. Bizga login bergan bo'lishi kerak. Bu yoqda har xil anaqalar biz saytdan start bosdik, to'g'rimi? Bu yoqqa любой so'zni yozsangiz bo'ladi. Вашего отчет в работе дот. Ма скриншот яздым. Бяды яздым. Курасыры. Отправьте логин или скриншот. Шынака скриншот яздасыры. Бяқы. Нема кыганизе яздасы. Яни старт баскан басыз. Бір нема не яздасы. Старт да басып куин хатя бы. Яздасыз ва отправит отчет умечасы оркали. Отчет отправлен. Курасыры. Баскан ма. Bu 15 daqiqa davomida tekshiriladi. Mana vaqt ketyapti. Shu vaqt davomida tekshirilib va bizga pul beriladi. Mana shunday qilib bu yoqda pul ishlasak bo'ladi. Masalan, yana osonda. Очень простые задания. Mashina выполнить bosamiz. Mana bu yoqda aytib qo'ydi. Нажмите старт, решите капчу и нажмите чек. Shuni qilsak ikkita zadaniyani qilib turib va перешлите текст или скриншот. Скриншот jo'natsagan bo'lar ekan. Давай начать выполнение bosamiz. Va mana bu ссылка orqali Telegramga kiramiz yana kela. Mana shu Telegramga kirib запустить bosamiz va captcha check bosamiz keyin. Yo'q. Mana bu yerga kirar ekanmiz. Mana mana bu yerda captcha turibdi. Shu captchani terishimiz kerak ekan. Ya'ni robot yoki odam ekanligingizni bildirish uchun captchani teramiz. Дальше. Yana velosiped. Tepada sizlarda nima yozib qo'ygan bo'lsa, o'shani terasizlar. Bosdik va submit tugmachasini bosamiz. Bo'ldi, chek qildik endi. Check bosamiz endi. Endi biz o'sha qildik. Hello, bo'ldi endi biz ishimizni qilib bo'ldik. Endi bu yoqqa screenshot qilamiz va bu yoqqa kirib turib biz zadaniyani mana bajardik. Bizga 1 soat vaqt berilgan zadaniyada endi добавить material bo'limini bosib turib, загрузить изображениедан screenshot qilganimizni tashlaymiz. Bu yoqdan qaysi biri endi? Akala, uzr. Mana bu yoqdan qaranglar, hozir qaysi birligini bilib bo'lmaydi.
Mana bu boyagi sayt. Mana bu hozirgi kirganimiz menimcha. Umuman mana mashinasi. Ichinchi rasm 566. Rasmlarni alohida tashlanglar kerak. Boshqa rasmlarga tashlasangiz sizlarga pul bermaydi. Mana mashinani tashlaymiz va mana bu yoqqa yozamiz. Bu yoqda nima degan? Perish. Perish deyti text degan. Bu yoqda bizaga ko'rgan bo'lsangiz mana kirdik. Nimalarni berish aytgan check bosdik, count time bosamiz va saytda ishlasanglar ham bo'ladi botda ham. Xullas akalar bu yoqqa screenshot jo'natingizdan keyin add private atchot. Mana bu yoqqa yana start bo'lim bosib qo'yamiz. Start bosdik chunki atchotni yana jo'natdik. Bizga 15 daqiqa ichida kelib tushadi pul ishlaganimizniki. Mana shunday qilib sayt, ya'ni mana shu saytda ishlasak bo'ladi. Bu yoqda har xillari bor. Завершённый. Nimalarni tugat, qaysidan yana tugatganlarimiz va na proverka. Proverkada mana mana bu ikkitasi proverkada turibdi. Mana bu yoqda bu yerda bajarganlar. Bu yoqda 1841 ta anaqa bor. Zadani. Yana osonligini ko'rsataman akalar, yana bitta osoni bor. Captcha. Ya'ni captcha degan holda ishlaymiz. Masalan, выполнить bo'lsamiz, mana yozib qo'yibdi. Перейти в посылке. Посмотрите он реклам, потом автоматически перекнит профиль Инстаграме в отчеты указать имя аккаунта. Бу ёрда подтверждение қилиш қийинроқ экан, бу сал пал қийинроқ экан. Нархи лекин арзон. Капча бўлими бор, комментарий қолдириб ишласангиз бўлади. Мана mana shularga komentariya qoldirib turgan holda biz komentariyamizni screenshot qilib va nima yozganimizni bilib turib screenshot qilganimizdan qilsak bo'ladi. Masalan 1 rubl выполнить bosamiz. Mana yozib qo'yibdi. Primera informatsiya для укажите свой логин на сайте. Укажите все ссылки, что вы ko'rasizmi? Bu qiyinroq 1 rubl bo'lgani uchun. Sizlar o'zingizga yoqqanini topib ishlasangiz bo'ladi. Sayt degani qilani. Rus tiliga o'girgan, rus tilini o'zbek tiliga o'girgan holda ham bemalol ishlasangiz bo'ladi. Akala sayt bomba. Sayt normalni muddatdan beri ishlab kelyapti, bemalol saytga kirib ishlab, o'zingizni pulingizni chiqarsangiz bo'ladi. Bu yoqda biz menda navichokda turibdi, ko'rasizlar, bu yoqda uravinni ham ko'tarsa bo'ladi. Bu yoqda ko'rasizlar, reklamni mana turibdi, mana shuni bosasizlar. Mana shu ko'kni bosganingizdan so'ng vivesti sredstvani bosib turib, bu yoqdagi pulingizni chiqarib olsangiz bo'ladi. Bu yoqqa qaysinga chiqarasiz? Yumani bor. Yandex Money, ya'ni Kiwi bor, Payr bor. Payrga 70 rubl ekan minimum, Kiwi ga ham 70 rubl, Yumani ga ham 70 rubl. Bular 1-2 kun, ya'ni 1-2 kun ish kunida tushib borar ekan. Ya'ni pulingiz tushib keladi bemalol. Bu yoqda odamlar ko'p pul chiqar ekan, men saytdan pul chiqarmaganman, lekin sayt 100% to'laydi, bemalol kirib ishlasangiz bo'ladi. Payr tanlab turib, bu yoqda qancha pul chiqarishingiz va bu yoqqa payr kashlogingiz manzili va sahraning tugmachasini bosib turib, vivesti tugmachasi orqali pulingizni chiqarib olsangiz bo'ladi. Akalar, sayt shunaqa ko'rinishda, chiroyli va zo'r. Hozirda ishlab, to'liq ishlab ketyapti. Akalar, sizlarga sayt tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, albatta like bosing, kanalimizga yangi bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Xayr, sog' salomat bo'ling. Xayr do'stlar.